Va nihoyat biz orziqib kutgan kunlar ham yetib keldi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov ijara asosida Spetsiyaga ko'chib o'tdi. Ijara muddati yarim mavsum, ijara badali esa 1.5 million yevroligi aytilmoqda. Shomurodov Spetsiyaga o'tganligi rasman e'lon qilinganidan keyin italiyalik muxlislar Eldorning transferiga o'z munosabatlarini bildira boshladi. E'tiboringizga mazkur fikrlardan bir parchasini havola etamiz. Matteo Jordan: Eldorga omad. Siz bundan da yaxshisiga loyiqsiz. Daji Eldor. Il Tusano: Omad Eldor. Siz ajoyib hujumchisiz. Hech qachon to'xtab qolmang. Ahmed Barroso: Kechirasiz Spetsiya muxlislari. Endi Instagramda Shomurodovning postlaridagi har bir surati o'zbeklar bilan to'la bo'ladi. Mauritio: Olga Eldor. Barcha romanistlar siz bilan. Nikolas: Eldor ajoyib yigit, mehnatkash. Siz har doim Rimning bir qismi bo'lib qolasiz. Lorenzo: Eldorga omad. Ishonchim komilki, siz o'zingizni qaytadan kashf qilasiz. Alex Fio: Eldor fantastik futbolchi. U kamida 10 ta gol uradi. Jose Mario: Eldorga omad. Kamroq o'yin amaliyotiga ega bo'lgan, biroq buning uchun hech qanday e'tiroz bildirmagan, qattiq mehnat qilgan haqiqiy professional futbolchi.